homiladorlar uchun bahorgi eng foydali narsalardan bittasi bu ismaloq. Jonlar, jonim. Brokolini Yusuf yeydi, yaxshi ko'radi, shunga brokoli soldim. Shoshilinchda bo'layotgan ovqat. Shoshilinchda bo'layotgan ovqat tushunka bilan birga qilingan. Shoshilinch lekin foydali. Bo'ldi, shu tayyor. Ismaloqni juda pishirib olmaymiz, oyijonlar. Shu bilan tegini o'chiramiz. Shu mahsulotlarni chala pishirib olsanglar foyda